Paytda qo'shiqlarni eshityapsizlarmi? Qancha bachkana bo'lsa, shuncha mashhur bo'lib ketyapti. E'tibor beryapsizlarmi? Hozirgi ashulachilar ma'no bilan urushib qolgan. Shoir bilan yuz ko'rmas bo'lib ketgan. O'ziga o'zi yozib olyapti. Ma'no yo'q-da, nimaga kitob o'qimayapti-da? Hech kim kitob o'qimayapti. E? Navoiyni tanimas ekan bittasi. Ashulachi, ashulachi Navoiyni tanimaydimi? Telefon qilishibdi. Hazrat Mir Alisher Navoiy bobomizni tug'ilgan kunlari, tavallud topgan kunlari bo'lyapti. Ikkita ashula aytib keting debdi. Shoirlar, olimlar yig'ilgan debdi. Desa u ham borib mikrofonda oladi. Assalomu alaykum, Alisher akamiz tug'ilgan kunlari bilan tabriklaymiz. Alisher aka, tug'ilgan kun muborak bo'lsin. Bolalar rohatini ko'ring. Keyin bilan qo'sha qaring. Qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Keyin balo bormaymi? Ha, Hazrat Navoiyni tanim. Hazrat Navoiy uylanmaganlar. Guli u tasavvurdagi qahramon. Nima uchun uylanmaganlar Hazrat Navoiy bobomiz? Chunki Allohga bo'lgan muhabbatini, ishqini bandasi bilan bo'lishgisi kelmaganlar. Shunaqangi ulug' inson bo'lganlar bobomiz.